the little jiants нaмоiщiтadо онa jоныm ah wow. mm. olaqol bismillohni unutma qizim uh, uh. ha ye hayolimdan ko'tarilibdi bismillahir rohmanir rohiym mm. mm. qayerda qoldi hech qayerda yo'qku bu yerda ham ha bu yerdamikan ha qayerga qo'ydim shu yerda bo'lishi kerak mm. qayerda qoldi mm. daftaringni qidiryapsanmi o'g'lim ha oyijon uyga vazifam bor edi kecha xonamga qo'ygandim yopinchig'ingni ostini ham qaradingmi kecha aniq xonamga olib kirgandim karavotimni ostida ham yo'q <laughs> stolimni ham qaradim xaltamdan ham chiqmadi olmayapman. e, e? <laughs> ko'rdingmi biroz sabrsizlik qilding o'g'lim oyim xuddi kompasga o'xshaydi uyda nima yo'qolsa oyim darhol topib beradilar <laughs> bizga nasihat qilishni boshlaganlarida <laughs> esa albatta topgan juda uzoq gapiradilar hatto rara ham kerak, o'g'lim bir gal oyim birom sergab kiy degan o'zi juda ham ko'p gapiradida men ketdim oyijon yaxshi qoling oyijon assalomu alaykum assalmu alaykum vaalaykum assalom xayr oyim hamisha xushyor shuning uchun maktabga ketishda biror narsamizni unutib qoldiradigan bo'lsak oyim o'sha zahoti buni sezib qoladilar va bizga narsamizni olib chiqib beradilar bo'ldi endi uy qoldi biz maktabdaligimizda oyim ana endi o'zimga vaqt topaman dedilar. oyimni aytishicha bu vaqt juda muhim ekan lekin men buni tushunmayman lekin men baribir tushunmayman qiziq <laughs> ana endi bolalarni kelishiga ovqat pishirish kerak oyim hech qachon charchamaydi men va Raro uchun oyim haqiqiy qahramon Astagfirullah, menga nima bo'lyapti oyimda super kuch borda. bordah yetolmadi oyim yo'qligida istaganimcha televizor ko'raman ha oyim tezroq ult qani o'chmayapti tez yashar bo'la qol bo'la qol assalomu alaykum vaalaykum assalom o devi xola mm -hmm. oyim bilan birga edingizku oyim mm qani -hmm. bolalar nusa rara qani yaqinroq kelinglarchi sizga ay tinchlikmi xolajon haligi hmm? men oyingiz bilan birga shifoxonaga mm -hmm. bordim u yerda oyingiz shifokorga ko'rindi keyin doktor menga oyingizni betob deb aytdi astag'firulloh alazim Oy oyijonim Ra. bizni oyim uyg'otardi voy astag'firulloh shuning uchun bar vaqt turib maktabimizga ham kech qolmasdikh rar ikkimiz nonushtaga non bilan qovurilgan tuxum yeyishni yaxshi ko'ramiz ha juda mazali mazalida oyim tayyorlagan nonushta juda ham mazali bo'lardi oyim yordam bergani uchun uyga vazifalarimni ham qiynalmay bajarardim rara ikkimiz uchun oyim xuddi uyimizdagi muallimdek edi hmm. kecha buni tugatgandim nega hmm. yana xatolik chiqyapti yana boshdan boshlaymanmi devi xola hmm. bitta misolga sira tushunmayapman ah, shunga yordam bersangiz ha nima gap tinchlikminosi uzr seni eshitmabman işte yo'q yo'q xijolat bo'lmang hammasi joyida ochig'i hozir ish jadvali bilan band edim xafa bo'lmaysan a ha bemalol ishlayvering tavba jadvalni to'g'ri tuzgandimku nega xato chiqyapti devi xola Xulashimdan oldin menga rivoyat o'qib berasiz a? mana buni rara asalim meni kechira qolgin iltimos ertagacha hisobotni yakunlashim kerak keyin uyga vazifalarni tekshiraman mana bularni hammasini lekin rivoyat o'qib bermasangiz men ham uxlolmaymanda oyim har hmm. kuni yotishdan oldin menga rivoyat o'qib berardilar bilaman bilaman shirinim lekin juda hmm. bandman bunday qilamiz ertaga bo'sh bo'laman shunda albatta rivoyat o'qib beraman devi xolang so'z beradi kelishdikmi hozir rosa ishlarim ko'p iltimos meni to'g'ri tushun xafa bo'lmanma hun eng sabrli ayol bu oyijonimdir <laughs> ayniqsa raraning erkaliklariga sabr qiladilar mashaalloh oyim judayam sabrli xo'p dada hozir xolam kelgan dadam men safardaligimda doim rara va oyingga g'amxo'rlik qilgin ularni hech qachon ranjitmagin deydilar o'g'il bola oilasining himoyachisi bo'lishi kerak deb tushuntiradilar rara kechasi uxlolmayapti avvaliga o'zimga ishonmadim ammo dadam Be, be uh -huh. bu sening qo'lingdan keladi o'g'lim dedilar ra rivoyat eshitasanmi odamatoning yaratilish tarixi olloh taolo odamni yarataman deb xitob qilibdi a bo'ldi yoqdimi ra i uxlab qolibdiku alhamdulillah nihoyat men raraga uyqu oldidan rivoyat o'qib beradigan bo'ldim ona bo'lish judayam qiyin ish ekanligini endi tushundim onajonimga oson emas ekan tunu kun menga g'amxo'rlik qiladilar raraga ham dadamga ham Lekin biror marta ham shikoyat qilmaydilar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hech qachon onam bergan mehrni haqqini ado qila olmayman. lekin namozlarimda doim oyim dadam va rara bilan jannatda ham birga bo'lishimizni allohdan so'rab duo qilaman bolalarni maktabga yo'qotishim kerak edi endi nima bo'ladi nusa uyg'on o'g'lim voy meni eshitmayapti shekilli obbo voy qani u qayerga ketdi Yo'q ku. yo'qku voyirdongir xola nonushta tayyor <mmiser> keling nonushta qilamiz nusa akam tuxum qovurdi juda <aisama> mazali oyim menga doim o'zingizga mustaqil bo'lishing kerak shunda boshqalarga yordam bera olasan derdi meni kechiringlar ha mana endi tuxum qovurishni ham o'rganib oldim nonni ham kuydirib yubormadim to'g'ri baribir oyimnikidek mazali chiqadi. chiqmadic oyijon tezroq sog'ayib keting shunda bizga mazali nonushta işte tayyorlab berasiz eh. lekin men o'zim ham vaqt uyg'onishni o'rganib oldim yana joyimni ham o'zim yig'ishtirayapman. endi sizni ovora qilmayman Mashallah. meni xursand qilding o'g'lim ha oyijon rahmat polvonim biz sen bilan faxrlanamiz men dadang va ra ra <laughs> meni o'g'lim mustaqil yigit bo'lganidan juda xursand bo'ldim men ham mustaqil bo'ldim oyijon mevalarni bu yerga qo'yaman o'zim keyin o'zim kiyindim ha keyinchi barakalla o'zim <laughs> nonushta qildim o'zim uxladim rara <laughs> <laughs> juda <laughs> aqllisanda ha oyjon. ha tic ebi xonlam qovurgan tuxum bilan nonchi qopqora bo'lib kuyib ketdi ha kuyketi cool Ha, oyimga ham ko'rsat. voy kuyib ketdi vh voh voh ha oyi ketdi. ketdimen haqimda gaplashyapsizlarmi deyman-a? topdimmi dunyodagi eng mazali kuygan tuxum Ben onun yegâlibi, o İngiliz geliyor. Maestro muhtan ya, bu kadar. Tabi ingiliz. Ben de kaza Ne